Assalamu alaykum. Sizlerden sağlık ve omallıkta oynayı cahan arkalı takdirler çarahasta didarlaşmak nasip etkenliğe şükürler aitim biz yine başlayımız. Bugün sizlerge kursatmakçı bulgen vakiyemiz Allah birliyle birgen çekereden çıkıp o zatın nimetlerini ısraf kılıyatken ayol hakkıda. Unga bergan baxtni uvoliga qolib, Alloh bergan ne'matlarni qadrlamaslik oqibatida chekkan pushaymonlar haqida. Zero muqaddas dinimizda isrof qattiq qoralanadi. Alloh bergan ne'matlarni uvol qilish, ularni qadriga yetmaslik katta gunohdir. Keling, ko'p gapirmaylik-da, sizlarga hozirlab qo'ygan bugungi voqeamizni tomosha qilaylik. Marhamat. Kekror. Piyoda salqinda o'tiramiz. Zo'r ekanmi? Ha, endi. Voy, rahmat, dugonajon. Ovqating juda ham shirin bo'pti. Uyga kelsa, gap bo'lishi mumkinmi? Qoyil. Shahardagi uylardan qolishmaydi. Bular tillami? Ha, tilla suvi yugurtirilgan. Qoyil lekin. Shularga maftun bo'lib qishloqlarda yurgan ekansan-da. Dilshod akam imkon bo'lishi bilan shaharga ko'chamiz deyaptilar. Bu gaplaringni 3 yildan beri eshitaman. Uying shunaqangi chiroyli bo'lgan bilan ham baribir qishloqda. Ha, yana bir gap. Tezroq otni qamchilamasang, ishxonada sening o'rningga yangi ishchi olmoqchi. Nima? Yurur shunaq qilib. Aziz, nima qildingsan unda? Birinchidan, ayol kishisa makringni ishlat. Xullas, shunaqa qilasan. Boshqa iloji yo'q. Hamma aytganlaring to'g'ri. Tez kunda shaharda ko'rishamiz. Yaxshi ham sen borsan. Seni kutaman, albatta kelasan. Yur. Bugundan harakatingni boshlagin. Bo'lmasa ishsiz qolib ketasan. Yuravermagin shunaqa. Bo'ldi. Men albatta harakat qilaman. Bo'pti, bo'shashma. Xayr, yaxshi o'tirgin. Ovqat uchun rahmat. Osh bo'lsin. Mayli, kelib tur yana. O'rtog'im to'g'ri aytyapti. Hamma aytgani to'g'ri. Qachongacha shotlada yuraman. Bugundan harakat qilishim kerak. Vatta, nima to'xta deganda to'xtamaysan? Nimaga arzimagan narsaga jahl qilaverasan? Senga nima yoqmayapti o'zi? Hammasi yoqmayapti. Uyingiz ham, joyingiz ham, qo'ni-qo'shnilarim hech qaysi yoqmayapti. Men bu yerda yashamayman. Muattar, bo'ldi. Ozgina sabr qilgin. Jil ursin o'sha shaharga ko'chamiz. Men ham bolalarimni shaharda o'qishini, markazda yashashini xohlayman. Lekin odam ozgina sabr qilish kerak. Qachon keladi o'sha vaqt? Qachon ayting, to'yimizga 3 yildan oshdi. Jinnur guruyingizda qolib ketamiz biz chirib. Nima va'da bergandingiz to'ydan oldin? Aytingchi, nima va'da bergandingiz menga? 1-2 oy yashab shaharga ko'chamiz degandingiz. Qani shahar? Qani? Men ko'chmaymiz deyotganim yo'q-ku. Harakat qilmayapsiz. Men baribir ketaman. Shu ketaman degan gaping jonimga tegdi. Senga nima yetmayapti? Qaramda atrofinga. Nima kam? Shaharda nima kam joy bor? Hamma sharoitni qilib qo'ygan bo'lsam, uydan chiqmasdan hamma ishlaringni qilsang.
gapir. Menga sharoitlaringiz kerak emas, menga bu sharoitlar. Nima kerak bo'lmasa? 4 yil bekorga o'qidim shaharda. Karyeramni qilaman degan niyatlarim bordi. Nima bo'ldi endi hammasi? Shu yerda o'tiribman, uy ishlarini qilib cho'ri bo'lib o'tiribman. Bo'ldi qilgan muattar. Sabr qosam to'liyapti, bo'ldi qilgan. Jonimga tegyapti lekin hammasi. Meni ham jonimga tegdi. Bir arzigulik sababi bormi bu qarqashalaringda? Bor. Siz menga yoqmaysiz. Mana. Sabab kerakmidi? Yoqmaysiz. Shu gapingni o'ylab gapiryapsanmi? Ha. Yaxshilab o'ylab aytayapman. Siz menga yoqmaysiz. Jiddiy gapirdingmi shu gapingni? Sendan so'rayapman, jiddiy gapirding. Ha, jiddiy gapiryapman sizga. Tushunarli. Agar shuni juda ham xohlasang, men ham qarshi emasman. Lekin bir kun afsuslanasan. Yana bir gap. Ketsang, ketaver. Lekin bolamni tashlab ketasan. Tushunarlimi gapim? Safina men bilan qoladi. Bola bilan meni qo'rqitmoqchimisiz? Bolangizam, uyingizam, boshingizdan qolsin, tushundingizmi? Ha, yana bir gap. Tezroq otni qamchilamasang, ishxonada sening o'rningga yangi ishchi olmoqchi. Ahmoq. Birinchidan, ayol kishisa makringni ishlat. Shu yerda chirib qolib ketishim kerakmi? Va'dalarni o'ylab berish kerak edi. Ketaman. Yam sharoiting ham boshingdan qolsin. Qani yechdingmi? Ola qol, suv ichib ol. Hop, necha bo'lar ekan mana bu? 15 qo'shuv 22. Oyi, qornim ochdi. Qorning ochdi? Bahona qilma. Oldin darsingni qilasan, keyin kelamiz birgalikda ovqatlanamiz, xo'p? Ay, nima turgan endi bu? Alo, opa. Ha, Muattar, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Qayerdasiz? Oy. Uydaman, qatta bo'laman, tinchmisan? Bizikiga tez yetib keling. Tinchlikmi, nima gap? Tinchlik emas. Men bu qishloqdan, dalalardan ketmoqchiman. Bu nima deganing? Ey opa, ko'p gapirmang, yetib keling. Men ajrashdim, bo'ldi, ketaman. Jinni bo'lib qolganmisan? Opa, savol berovermasdan tez keling. Bo'ldi, tushundim. Xo'p, hozir yetib boraman. Borgunimcha ahmoqlik qilmasdan jim o'tirib turgin. Kelganingizdan keyin kuyovingiz bilan dardlashib o'tirmasdan meni tez olib ketasiz. Ering bilan janjallashdingmi yana? Yo'q. Hammasini tinch yo'l bilan hal qilib oldik. Nimani hal qilasa aqlli? Shu dalalardan mol qo'y boqib yurish uchun institut o'qidimmi? Ey, bo'ldi qil. Jim o'tirib meni kutib turgin, tushundingmi? Opa, men ishlamoqchiman. Ha, ish deb o'lib ketgan bo'lsang ham ishlarsan. Sabr qilib tur. Ha, ishlasham joningga tegadi hali. Ha, bolangni kattaroq qilib olgin, ana undan keyin ishlayverasan bemalol. Bu yerlardan ketaman, qarorim qat'iy. Menga qara. O'zi Dilshodjondan boshqasichi? Seni xotin qilib olib o'tirmasdi. Kuyovimga rahmat. Seni erkaklaringni ko'tarib yuribdi. Bo'ldi opa, tezroq keling, ko'p gapirib yubordingiz. Nima opa? Oping o'lib opasi qolgur. Bo'lmasam hozir o'zim bir narsa qilib qo'yaman. Hoy, ahmoqlik qilma. Hozir boraman, xo'p? Kutib tur.
jinni bo'lib qolganmi bu qiz? O'g'lim, darslaringni yig'ishtir. Xolaynikka boramiz, xo'p? Bo'la qol. Bor, oyog'ingga kiyib turgin. Mana kiyib chiqaman, xo'p? Alo. Dadasi, assalomu alaykum. Yaxshi ishlayapsizmi? Dadasi, muattarikiga borib kelmoqchi edim. Ozgina mazasi bo'lmayotgan ekan. Ha, tinchlik, tinchlik. Voy, a dadasi, a qaynonasi keksa bo'lsa, a menga qarab turing deya olmaydi-ku. A ishda bo'lsa kerak-da. Ha, endi nima deysiz? Borib kela qoling, tez qaytaman. Ha, ovolaman, ovolaman. Xo'p bo'ladi, xo'p. Yaxshi ishlang. Hammasiga dadam aybdor. Dadamni majburlashi bilan shu insonga turmushga chiqdim. Dadam bu bola zo'r, hali seni baxtli qiladi deb qancha va'dalar berdi. 2-3 oy qishloqda turasan, keyin shaharga bor, maza qilib yashaysizlar degandi. Endi o'gay onani qo'lda qolasan bolam. Men senga boshqa mehr bera olmayman. Chunki otang bilan qola olmayman. U esa seni menga bermaydi. Shunaqa shart qo'ydi. Jon qizim. Meni kechir. Men bu yerlarda qolib keta olmayman. Ketyapsanmi? Ha, ketyapman. Opamni chaqirdim, hozir kebob ketadilar. Men ham dadangni chaqirdim. Keladilar. Hammasini gaplashamiz. Keyin ketaverasan. Tushunarlimi? Bu o'zimizning muammoimiz. Dadam aralashtirmang. Bu imijimida hal qilinadigan ish emas. Besabr ayolsan. Bemehr onasan. Ketish uchun farzandingdan bemalol voz kechyapsan, ha? Sendan bu darajada tubanlikni kutmagandim. Uyga hozir odamlar keladi. Ko'p gapirmasdan mundosal uy joyiga qarasang bo'lardi. Hamma yoq ivirsib yotibdi. O'zingga o'xshab, aytgancha, ketayotganingda bolaga umuman davoyim yo'q. Men undan voz kechdim deb tilxat yozib ketasan. Tushunarlimi? Dadam kelganda meni yomonlamang. Men shu paytgacha yomonlashga arzigulik bo'lsang ham, seni hech kimga yomonlamaganman. Bundan keyin ham yomonlash niyatim yo'q. O'zingga yarashasini olaverasan. Xayf sendagi xotinga. Ochiq ekan. Kir. Muattar! Muattar! Kim bor? Muattar! Opa! Ha, Sinim? Nima bo'ldi? Opa, keldingizmi? Ha, gapir. Nima gap? Tinchlikmi? Dilshod aka. Bora qol, o'ynab tur. Nima Dilshod aka? Dilshod aka urdilar. Sen kuştun eşitledi. Hop sekin, çürtürüp yapır. Kimler bom çıkamadı? Hop hop hop, tuhla, muhattar. Hop gideyim bu kışla oda, hop macari. Onu çürtürüp yapır. Çürtürüp yapır, ne mi buldu? Muhattarlar mı? Kayırına vurdu, ne mi buldu? Yoma vurdular. Nima yo'q? Yashamayman bu qishloqda. Hop ketding, meni yomonsizmi? Qo'shni eshitadi. Nima bo'ldi, tushuntirib gapir. Siz qanaqa urganimni ko'rmadingiz-da. Va qanaqa urdi? Chidolmayman. Kiyo yaxshimisiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Bu yana qanaqa tomosha? Shu darajada ham uradim endi, kiyo, sizdan kutmagandim lekin. Avvalo assalomu alaykum, opa. Yaxshimisiz? Hech kim bilmasa ham siz meni bilasiz-ku. Ha, shu bilganim uchun. Shu paytgacha biron marta muattarga qo'l ko'targanim yo eshitgan yo ko'rganmisiz?
Men bunaqa pastkashlikka bormayman. Bu hammasi meni uyimdan, mendan, bu qishlog'imizdan ketish uchun ko'rsatilayotgan tomoshaligini sezmayapsizmi? Nayrangligini bilmayapsizmi? Men bunaqa oilada katta bo'lmaganman. Ayol kishiga qo'l ko'taradigan odatim yo'q. Yolg'on bu. Hammasi mana shu uydan. Siz yolg'on gapiryapsiz. Mana shu hovlimizdan tezroq shaharga qochib ketishni qilinayotgan nayranglar bu. Opa, yur ichkariga gaplashamiz. Nima zarur tomosha ko'rmaymiz. Bo'ldi, yur ichkariga gaplashamiz. Battar, bas qilsang bo'lardi. Bo'ldi, kiyosiz. Ichkariga kirib turing. Yur qani ichkariga gaplashaylikchi, ichkarida tushuntirasan. Qani qayeringdan urdi seni, nima bo'ldi o'zi? Yur. Nima gap? Menga qara jinni qiz. Nimalarni boshlab yuribsan yana? Men kuyovimni juda ham yaxshi bilaman. U uradigan, urishadigan bola emas. Nimalarni o'ylab yuribsan? Ey ahmoq qiz. Bunaqa uy joylar, mana bu mehribon er, mana bu shiringina qizaloq ko'pchilikka berilmagan. Shuni o'zi baxt emasmi? Ey, qadriga yetsang-chi nonkor, gaplarimni yaxshilab eshitib olgin. Xor bo'lasan. Shunaqa eringni bilmadingmi? Shunaqa qaynona qaynotangni bilmadingmi, xor bo'lasan. Voy, tushunmayman senga. Ey, nima sababdan bunaqa qilyapsan? Nima kerak senga yana bundan ortiq? Opa, sizni nasihat qiling deb chaqirganim yo'q. Meni olib keting deyapman. O'chir ovozingni. Senga nima yetishmayapti? Biz bir qarorga kelib bo'ldik. Ha? Qanaqa qarorga keldinglar? Ketaman, ajrashaman. Ajrashasan? Keyinchi? Keyin nima qilasan? Ajrashish, ketish oson ekanda. Keyin nima qilasan? Keyin ishlayman. Shaharda yashayman. Sochim supurgi, qo'lim kasov bo'lmaydi-ku. Opa, 4 yil bekorga o'qidimmi? Diplomim chang bosib yotish uchunmi? Qachondan beri ketamiz deb aldab yuribdi. Bo'ldi, sabr qilsam to'ldi. Diplomi bo'lib turib, aqli bo'lmasa ham qiyin ekanda. Opa! Nima opa? Mana seni diploming. Mana shu bolang seni diploming. Endi nima yetishmayapti, tushunmayman senga. Hali ishlayirsan ham. Joningga ham tegadi ishlash. Baxtni uval qilmoqchimisan? Qanaqa baxt? Qaysi baxtni aytyapsiz? To'rtta devor shu qishloq baxtmi? Baxt shu. Mana shu baxt. Bilsang, mana bu farzanding baxting. Oilang baxting. Mana shu yurishing baxting. Ko'rnamak? Yo'q, ko'rmayapman. Hech qanaqa baxtni his qilmayapman. Chunki sen ko'rsan. Bilib qo'y. Bir kun bir chimdin mehrga farzandingga zor bo'lganingda mana shu gaplarimni eslaysan. Yolg'izlikda xor bo'lasan bir kun. Men obro' e'tiborli, yaxshi joyda ishlardim. Karyera qilishim kerak. Bo'ldi. Jon senim, aqlingni yig'ib olgin. Sabr qilgin. Men o'zim Dilshodjon bilan gaplashaman. Sabr qilib turgin. Hammasi yaxshi bo'ladi hali. Farzandingni, kelajagini o'ylasang-chi. Men bolangni ushlab tur. Hozir borib gaplashib chiqaman. O'tiring. Dilshodjon, nima gap? Nima bo'lyapti? Yaqindagina ham kelganimda yaxshi yuruvdinglar. Bir pasda o'zgarib qopti, tinchlikmi? Bilmadim, opa. Buni bir dugonasi bor. Telefonda juda ham ko'p gaplashishadi. Uyimizga ham kelib turadi. O'sha bir nima degan shekilli. To'g'ri. Singlim, uni oqlash niyatim yo'q. Opa, doğru. Men shaharga ketamiz deb aytganman va shu fikrimda hozir ham turaman. Boramiz o'sha shaharga. Buni necha marta unga ta'kidlab aytdim. Lekin sabr yo'q. Men ham shaharga borishimni xohlashimmi, bolalarimni yaxshi-yaxshi joylarda o'qitishni hamma-hammasini reja qilib qo'yganman. Lekin bu yerda ham bizneslarim bor. O'zimni tadbirkorlik ishlarim bor. Ularni davom ettirishim kerak. Buni hammasini yo'lga qo'yamiz. Hamma orzularimiz ushaladi deyman. Gapiraman. Lekin foydasi yo'q. Dilshodjon, ukajonim. Men sizni juda ham yaxshi tushunyapman. Singlimning qaysarligini ham bilaman. Lekin o'rtada farzandingiz bor. Ey. Tushunmadim. Bu ham kimlarningdir gapiga kirib, farzandini, oilasini, umuman kelajagini o'ylamayapti. Lekin sizdan iltimos, ukajonim, yana bir marta sabr qilib, biz uchun kechiring shu sinimni. Ortiq sabr qila olmayman, opa. Bu yerda juda ham ko'p gaplar gapirildi, siz bilmaysiz.
Meni ham sabr kosamni to'ladigan payti bor. Hamma narsani ham chegarasi bor opa. Men qo'limdan kelgan hamma harakatni qilyapman. Shu oilamni saqlab qolish uchun ozmuncha harakat qilganim yo'q. Lekin foydasi bo'lmayapti. Ahmoq qiz. Alo. Azizamsan? Muattarning opasi Madina bo'laman. Ha. Menga qara. Sani maslahatlaring tufayli Muattarning oilasi buzilish arafasida. Agar sani deb oilasi buziladigan bo'lsa, mendan yaxshilik kutma. Gapimni tushunding? Muattardan ham, oilasidan ham uzoqroq yur. Tushundingmi? Bo'lmasa mendan yaxshilik kutma. Kim bor? Kim bor mu uyda? Dilshod bo'y. Assalomu alaykum. Va alaykum. Bolam, sen ham shu yerdamisan? Ha. O'sha mamnun, o'sha obarib qo'y. Ey qoilman. Dilshod bo'y. Assalomu alaykum. Ey va alaykum assalom. Nima? Sog' salomat. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Sizning navarlaringiz yaxshimi? Allohga shukr. Nimaga ovora bo'lib yuribsiz? Ay, yo'q, yo'q, ovorasi bo'lmadi. Bilasiz-ku, o'g'lim, qutlu uygacha buro kirishi mumkin emas. Assalomu alaykum, dadajon, yaxshimisiz? Sen ham shu yerdamisan, ona qizim? Dilshodjon, keling, opajon mehmon qilaman degandilar, shunga keldim. Barakalla, barakalla. Yaxshi, baraka toping, baraka toping. Rahmat. O'zi Muattar iltimos qildi. Bir uyimdagilarni chaqirib mehmon qilaylik deb. Shunga hammalaringiz chaqirdik-da. Juda ham yaxshi qilibsiz. Rahmat. Baraka toping, o'g'lim. Muattar qizim qani? Assalomu alaykum. Ha, ona qizim. Ona qizim, tinchlikmi? Qovog'ingizdan qora yog'yapti yana. Yaxshi. Keyin gaplashamiz. Ha, bilasizmi, Dilshod o'g'lim? Nima uchun mana shu erkatoy qizimni men sizga berganman? Chunki juda mehnatkashsiz. Ha, olijanob insonsiz. Qo'lingiz ochiq. Ilohim baxtli bo'linglar qizim mana. Hop, mana uylarni qarang. Biram ajoyib bir chiroyli qilibsiz. Yo, otingizga rahmat o'g'lim, baraka toping, baraka toping. Rahmat. Qani, dada, uyga kiraylik. Qani, yur qizim. Bir choy poq. Yuring, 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 yuring. Ha, qani, bismillahir rahmanir rahim. Uy, yashalim. Yuring, o'zingiz boshlang. Ke ona qizim, ke. O'tir. Qani iloho amin. Qadam yetti balo etmasin, Alloh taolo mana shu uylarga tinchlik ato qilsin, ilohim baxtli bo'lib qo'sha qaringlar ilohim. Alloh akbar. Kuyovga ber. Dilshod bey. Labay dada. Sizni kuyovim emas, o'g'lim deganman. Sizga ishonaman, suyanaman. Kerak bo'lsa joyida maslahat so'rayman, yordam so'rayman. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Choyching dada. Bizda yaxshi, hammasi joyida. Orqa mahalladan yana yer oldim. Yangi issiqxona quryapmiz hamkorlarimiz bilan. Ishlarimiz yomon emas. Hech ham joyidagi o'xshamayapti o'g'lim. Issiqxona bo'lgani yaxshi. Ochig'ini ayting. Yana qizim bilan men senga borib qoldinglarmi? Nima gap? Nima gap? Ayting menga. Dada. Bilasizmi o'g'lim? Ochig'ini aytaman. Qizim yoshligidan ham shunaqa o'jar, qaysar, o'zbilarmon. Shunaqa bir ahmoqona xarakteri bordi. O'shaning uchun sizga ishonaman, suyanaman. Endi o'z buyog'ini yo'lga solib, mundoq boshqarasiz-da o'g'lim endi.
Tushunasiz-ku, hayotda shunaqasi ham bo'lar ekan endi. Oğlum, kızım hatası uchun. Ben sizden keçirim sorayım ben. Ben hala ne bo'lganini bilmiyorum, lekin oilangizda qanaqadir bir notinchlik bor-da. Sababi nima shuni ayting. Dada, Muattar shaharga ketmoqchi. Niye? Tushunmadim. Shaharda nima bor ekan unga? Shunga siz bilan maslahat qilgani chaqirdim sizni. Ishlayman deb qaysarlik qilib turib olgan. O'zi nima yetmaydi unga bilmayman dada, tushunmayman. Tushunarli. Mas o'g'lim. Siz cho'rt kesingda yo'lib turib oling. Albatta aytganingizni qiladi. Qilish kerak. U yog'ini qizim bilan o'zim gaplashaman. Bu yog'ini menga qo'yib qo'yavering, ishoning menga. Men faqat bilasiz, tinchlik tarafdoriman. Sizlar tinch bo'lsanglar, bu yerda biz tinch o'tiramiz. Ha, bu yerda tinchlik bo'lmasa, g'alaba bo'lsa, biz qanaqa o'tiramiz tinch? To'g'rimi o'g'lim? Ha, ona kızım. Şaharda ne var ekan? Ama bu uy torlik qoldi mı? Nima sabab? Senden soru yapma. Hop, sababını aytaman dedi. Ayt. Bu uy menga umuman yoqmaydi. Tushunmadim. Nima ki yoqmay qoldi? Kuyoviz bilan yashamoqchi emasman. Kuyoviz ham yoqmaydi menga. Uçura vaziyini ahmak. Bu ne demek ona kızım? Adam sal gap boylam gapiradi. Nimaga yoqmay qoldi? Ha? Bo'ldi dada. Hammasi tushunarli. Ketmoqchi ekan, men ham hech ham qarshiligim yo'q. Ketsa ketaversin. Men ham ko'zim uchib turgani yo'q. Boraversin. Faqat men o'ziga ham aytdim. Tilxat yozib berib ketadi, bolamni olib qolaman. Borsin, mayli. Maqsadlariga yetsin. Menga bolangiz kerak emas. O'ylab gapiryapsanmi? Bu nima deganing, qizim? Ha, Gulday bolangga rahming kelmayaptimi? Sal o'ylab gapirgan ona qizim. Bu nima deganing? Yaxshilab o'ylab gapiryapman. Xo'sh. Bo'ldi, men ketaman. Boshidan ko'nglimga qarab bermadingiz. Men yashamayman kuyovingiz bilan. To'xta. Qayt. Ben seni bu tarzıya borasan deb o'ylamagandim kızım. Odam sal andişe qilish kerak. Dada. Opa, siz tushuntirsangiz-chi? Nimani tushuntiraman? Shuncha tushuntirdim. Tushunmading-ku. Tövbe. Astagfirullah, astagfirullah. Oğlum. Mana shu kızım uchun. Ben sizden keçerim sorayım ben. Bana şu bolan hürmet. Eğer de bana şu... İri'nin ruhsatsız... ...şu oksanadan bir kadar koçaya çıkarken... ...ben senden umru bol narazı ben. Şunu değil mi? Bilgen iyi kıydı. Var. Akıllı bu kadar gelsen cüdeyem. Muattar. Bugün nimagadir xorg'insan. Charchadingmi? Ha. Birozgina charchadim. Bag'ringizni sog'indim, oyi. Uzoq bag'ringizda yotgim kelyapti. Lekin ketishim kerak. Qayerga borasan, bolam? Uyga. Undan ko'ra kelinni ham chaqir bolam. Ovqatlanib ketasizlar. Navaramni sog'indim. Nevaraysiz mazasi yo'q. Shundan xavotirlanyapman. Bolam, shu kunlarda juda ham ko'p ishlayapsan. Issiqxona ham seni qiynavordi. Yo'q. Hammasi yaxshi. Bu kunlar ham o'tib ketadi, oyi. Rangi ro'ying bir ahvol. O'zingni oldirib qo'ygansan, bolam.
Nima bo'lyapti? Ayt. Balkim yordamim tegar. Men yaxshiman, oyi. O'zingiz yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sog'ligingizchi? Dorilaringizni vaqtida ichyapsizmi? Ha, oyi. Men yaxshiman, bolam. Dorilarimni ham ichyapman. Hammasi yaxshi. Shu oyog'im sal og'rib turibdi-da. Oyi. Ha, bolam. Issiqxona bitvasin. Sizni o'zim eng yaxshi sanatoriyaga boraman. Xo'p, bolam. Nasib qilsa boramiz. Faqat sen o'zingga qara. O'zingni asrab yurgin. Xo'pmi, bolam? O'zingni asragin. Soppa-soq bo'lib yursang men uchun shu bo'ladi, bolajonim. O'zingni asra. Oyi. Ha? Sizdan bir narsa so'rasam, yo'qdimisizmi? Mayli. So'rayver, bolam. Bolaligimda alla aytib berardingiz-ku. Qanaqa edi? Shuni bitta aytib bering. Rosa eshitgim kelyapti. Mayli. Alla aytay tong palla. Alla yo. Borlig'ing menga dalda Alla yo Alla Ha Alla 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 yo Alla Borlig'ing menga dalda Alla yo Alla Shamol o'ynar eshikda Alla yo Alla Dunyo yotar beshikda Alla yo Alla Baribir o'zingni aytganing qilibsan-da. Ketyapsanmi? Ha, ketyapman. Bolam qani? Uxlayapti. Tilxatni ber. Qaytib bizni umuman bezovta qilma, tushundingmi? Mabodo qaytib kelsang, hech qachon va hech qachon Bolani senga bermayman. Ikki dunyoda ham. Muattarning keyingi kechmishlari qanday kechadi? U shoshma-shoshallik bilan qaytib kelishi mumkin bo'lgan darvozani qattiq yopib chiqib ketdi. Oxiri oqibat Dilshodning mehridan, keng hovli joydan ayrildi. Endi qahramonimiz qanday yo'lni tutadi? Otasi kechirarmikin? Keyingi hayoti iziga tushib ketarmikin? Alloh bergan ne'matlarni isrof qilish, ularni qadriga yetmaslik gunohdir. Muattar esa mana shunday katta gunohni yelkasiga ortib o'z uyidan chiqib ketdi. Ko'rilishi muattar ishidan ko'chadan izlagan baxtni toparmikin? Keling, birgalikda voqeaning davomini kuzatamiz. Kulbamga xush kelibsan. Qali yoqdimi? Qizing qani? Tashab keldim. Nima uchun tashab kelasan? Jinniroqmisan? Ha, o'zing aytding-ku, tezroq shaharga kel deb. Ha, kelish uchun qizimdan ham, erimdan ham voz kechib kelyapman. Voy, toba. Rostdan tashlab keldingmi? Ey, qo'y shunaqa gaplaringni. O'zi ichim siqilib turibdi. Nima demoqchisan bu gaplaring bilan? Uyimda joy yo'q demoqchimisan? Ayyo. Bemalol yashur. Lekin seni bu darajada
kızını taşlab kelesan deb o'ylamagandim. Endi o'zing bilasan, shaharda yashash oson emas. Bu yer qishloqmas senga. Shuning uchun senga pul to'lagin demayman, lekin svet gaz deganlardek shunga ozgina xarajatlarini to'lab tursang bo'ldi. Darding pulmidi? To'layman hammasini. O'zing aytgan ish joyim turibdimi? Endi bilmadim, o'rtoqjon. Senga ancha oldin aytgandim. O'zing tezroq kelmading. Endi borib ko'ramiz. Balki bo'shdir. Balki yo'q. Hamayla, bir gap bo'lar, siqilmagin. Yur, choy ichaylik undan ko'ra. Nima bo'ldi? Gaplashib chiqdingmi? Voy cho'zilmasdan gapirsang-chi. Nimani gapiray? Senga qancha yalindim, tezroq kelgin deb. O'rningga boshqa xodimni olibdi. Ish yo'q. Nimaga biz aytgan paytda kelmadi? Biz kutdik deb jahl qildi menga. Sani rosa kutishdi axir. Ularni ham tushungin. Yana bir gap, o'rtoqjon. Men Turkiyaga ketyapman. Dam olgani. O'zing tushunasan. Hozircha bironta kvartira topib chiqib turasanmi? To'g'risi bunaqa bo'lishini o'zim ham kutmagandim. Hammasiga o'zing aybdorsan. Seni gaplaringga ishonib, oilamdan, bolamdan kechib ketman. Menga nimalar deganding? Nimalar deb ishontirding? Borsang ish joying tayyor, karyerang tinchgina qilasan degandingku. Qani ish? Qani ayt. Seni deb men bilasanmi nima ishlar qilib qo'ydim? Menga qaragin. Hammasiga men aybdorman-a? Nimaga men aybdor qilasan? O'zing ahmoqsan. Qizingni ham tashlab kelasanmi? Men oilangdan kechikin demadim. Oilang bilan ko'chib kelgan shaharga dedim. Yana meni aybdor qilasan? O'rto. Vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. To'g'ri tushungin? Hali kelganingga hech qancha kun bo'lmadi. Borib eringdan kechirib so'ra. Ha, kechiradi? Xotinisan-ku. Sen meni ustimdan kulyapsan-a? Obbo. Bo'pti, men ketdim. Uyda ko'rishamiz. Ey xudo. Nimalar qilib qo'ydim? Yo'q. Yur bola. Nishonbek. Iye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dada, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Assalom. Va alaykum assalom. Jahongir, yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Kiring uyga. Yo, rahmat, rahmat. Boshqa safar haligi men bir ish bilan keluvdim. Bemalol dada, qo'limdan kelsa. Sizdan uzr so'ramoqchi edim. Yo'q, ey dada. Nimaga unaqa deysiz? Ota o'z o'g'lidan kechirim so'raydim. Qo'ying bunaqa gaplarni. Kiring, bir piyola choy ichaylik. Ostonada turmang dada. Rahmat, keyin boshqa safar. Bilasizmi o'g'lim, men sizga haqiqatan ham mehr qo'yganman. O'z o'g'lim deganman. Lekin sizni baxtsiz qilib qo'ydim. Shuning uchun meni yana kechiring. Yo'q, dada. Siz xijolat bo'lmang. Endi bu taqdir. Allohning irodasi shu ekan. Siz xijolat bo'lmang. Sizdan yana bir iltimosim bor o'g'lim. Naviramga onasini yomon deb aytmang. Xo'pmi? Dada. Men muattarni hech qachon o'zim ham yomon demayman,
birov yomon deyishiga ham qo'ymayman. Nima bo'lganda ham u meni farzandim onasi. Sizde kuyovni menga bergan. Allohimga behisob shukr. Umringizdan baraka toping o'g'lim. Rahmat dada. Kiraylik, iltimos. Yo, rahmat. Boshqa safar, xo'p. Yana aloqada kelaman, xo'p. Ostonadan qaytib ketasiz. Yo, hech qisi yo'q, mana keyin. Yur bola, yur. Mayli, Jahongir. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Yaxshi ko'rishaylik. Xo'p, dada. Эх, Муаттар, Муаттар. Babacan nima bo'ldi? Babacan nima bo'ldi? Babacan. Alo? Ha, opa? Nima? Nima deganingiz bu? Dadam? Dadam? İşqim o'zimni yoqur, ko'nglim o'z qasrini qilar qanchanida. Eshitgin so'zimni, suygan bu dilimni. Qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Suygan bu dilimni, qara yondirdi ishq, mehrim so'ndirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yonimda menga kul dedilar, unga bog'lamadim. So'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega qo'ndi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Nega qo'ndi bu ishq, nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Bolamni bering. Biz sen bilan kelishganmiz. Dilshod aka, men xato qilgan ekanman. Kelishuv buzildi, iltimos. Bolamni bitta ko'ray. Juda ham sog'indim. Hech narsa buzilgani yo'q. Yaxshilikcha ko'zimdan yo'qol. Dilshod aka, iltimos, Dilshod aka, Dilshod aka. Ochi. Mana nelar bo'ldi. Gumon bo'ldi bu ish. Tamam bo'ldi bu ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Mana nelar bo'ldi, gumon bo'ldi bu ishq. Tamam bo'ldi bu ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Meni baxtni uvoli tutdi, baxtimni uvoliga qoldim. Sho'rlik dadam, sizga ko'p ta'na qildim, sizni ko'p azobladim. Sizni men o'ldirdim. Dadajon, siz meni eng yaxshi insonga turmushga uzatgan ekansiz.
Men baxtimni ko'rmabman. Qayerdagi yolg'onchi hasadgo'y dugonamni gapiga kirib, o'z baxtimdan voz kechdim. Mana endi holimni ko'ring. Sizni norozi qilgan baxtqaro qizingizni ko'ring. Keng, katta hovli joylarni men simay chiqib ketib ijarada yashayapman. Siz aytgan pushaymonlikni hamma ko'chalarida yashab chiqyapman. Dadajon, meni kechiring. Kechiring. Mana sizlar, yana bir hayotiy voqeamizni ham taqdirlar orqali sizlarga ulashdik. Mulohaza qildik, fikrlashdik. Qo'lingizda borini qadrlang. Sizga tuhfa etilgan ne'matlarni qadriga yeting. Baxtingizni borida ko'ra oling. Zero bugun nimani xor qilsang, ertaga shunga zor bo'lasan. Bugungi o'tgan hech bir oningiz qaytib kelmaydi. O'tayotgan vaqtingizni baxtlarga to'ldirish, har bir sahifasini chiroyli xotiralar bilan boyitish bu sizning qo'lingizda. Bugun ko'rgan voqeadan to'g'ri xulosa chiqarsangiz, biz oldimizga qo'ygan maqsadga erishgan bo'lamiz. Alloh bergan vaqtni qadrlang. Salomat bo'linglar.